Bugun respublikamiz bo'yicha davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarida 2 nafar erkak direktor faoliyat yuritmoqda. Ulardan biri Toshkent viloyatining Angren shahridagi bolalar bog'chasida rahbarlik qilyapti. Xo'sh umrini bolalar tarbiyasiga bag'ishlayotgan rahbar faoliyati davomida nimalarga erishdi? Maktabgacha ta'lim tashkilotida erkak rahbarning bo'lishi nimalarga yordam beradi? Buning e'tiborli tomonlari bormi? Muxbirimiz Elyor Go'rug'liyev lavhasi shu haqda. Shuhrat Bobojonov Angren shahridagi 14-chi davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti direktori, garchi uning lavozim yo'riqnomasida bolalar bilan mashg'ulot o'tish ko'rsatilmagan, ammo Shuhrat aka har bir guruhda bo'lib bolalarning o'zlashtirishini kuzatib boradi. Har ertalab shu bolalarni ko'ramanda, quvonaman. Shu tashkilotda shu g'udaklarni farishtadek beg'ubor farzandlarni rahbari ekanligimdan faxrlanaman. Yuzini, shodligini ko'raman. Manda g'am yo'qoladi. Muammolar bir burchakda qolib ketadi. Shuning uchun men o'zimni eng xushbaxt inson hisoblayman. Maktabgacha ta'lim tashkilotida qariyb 500 nafar bola tarbiyalanadi. Shuhrat aka esa eng birinchi navbatda oziq-ovqat xavfsiz va sifatli bo'lishi kerak deydi. Shu bois taom tayyorlashda oshpazlarning ishini doim kuzatadi. Hammasi belgilangan me'yorlar asosida bo'lishini talab qiladi. Ozgina biz ahamiyatsizlik qilsak, 500 ga yaqin bolaga biz zarar yetkazishimiz mumkin. Oziq-ovqat mahsulotlari o'sha davlatimiz tomonidan berilgan omonatni biz farzandlarimizga chiroyli qilib mana shu dargohda pishirib berishimiz bizning vazifamiz. Bugun maktabgacha ta'lim tashkilotiga kelgan odamning bahri dili ochiladi. Gulzorga aylangan hovli, yorug' va shinam zallar, oshxona va yotoqxona risoladagidek ko'rinishda. Aslida esa muassasa binosi mana bunday ko'rinishda bo'lgan. Shuhrat aka mahalliy aholining boshini qovushtira oldi va bolalar bog'chasining ko'rkam qiyofa kasb etishiga erishdi. Bog'chani qabul qilganlarida ancha-muncha vayrona edi. Mana shu holatga keltirdilar. Ya'ni yaroqli holatga, bolajonlar uchun, aholi uchun yaroqli bir binoga aylantirdilar. Odatda ayollarimizga og'ir mehnat biroz qiyinchilik tug'dirishi mumkin. Biror bir elektrda to'g'irlab qo'yish yoki nimanidir chetga olish va hokazo. Erkak mudirda afzalligi shundan iborat ekanki, usta chaqirib o'tirmaydilar. Eng asosiysi, tom yopish deysizmi, pol qoqish deysizmi, loy qorish deysizmi? Doimiy ravishda o'zlari mana shuni ichida ishlab, yoniga usta olib, usta bo'lmasa o'zlari ishlaydilar. Xorijda olingan ta'limni tasdiqlovchi diplomini nostrifikatsiya qila olmagan, ya'ni diplomi mamlakatda tan olinmagan Shuhrat aka umumiy o'rta ta'lim maktabidagi faoliyatidan chetlashtiriladi. Shunda qaytadan o'qishga qaror qiladi, ammo to'lov kontraktini to'lashga imkoni bo'lmaydi. Ko'p yillar oldin o'qitgan o'quvchilari ustozining kontrakt pulini to'lab beradi va Shuhrat aka ana shu shogirdlar ham qishloqlari ko'rsatgan bunday g'amxo'rlik uchun javoban mahalladagi bolalar bog'chasini oyoqqa qo'yishni maqsad qiladi. Men ham boshqa safdoshlarimga o'xshab, boshqa erkaklarga o'xshab biror biznes qila olardim. Qila olaman ham. Ta'lim tarbiya beshikdan. Beshik uyda bo'lsa, maktabgacha ta'lim uni davomidir. Mana shu hudud, mana shu vatan oldidagi qarzdorlik his. Maktabgacha ta'lim tashkiloti rahbari aynan ayol yoki erkak kishi bo'lishi kerak degan cheklovning o'zi yo'q. Shuhrat aka esa nafaqat oilada balki ta'lim muassasalarida ham erkak kishilarning o'rni otalargina talab etishi mumkin bo'lgan intizom bo'lishi kerak deb hisoblaydi. Elyor Go'rug'liyev, Bobur Yo'ldoshev, Zamon axborot tahlili dasturi uchun.